Assalomu alaykum aziz kanalim kuzatuvchilari. Bugun sizga ozishning yana bir oson, ajoyib usulini ko'rsatib bermoqchiman. Juda ham yog'larni zo'r yoqadi, o'zingiz xohlagan vaznga tushishingizga yordam beradi. Bu usulni siz bilan birlikda tayyorlaymiz. Qani boshladik. Bu uchun har doimgidek bizga bironta bo'sh idish kerak. Bizga yana neutralni kofe kerak. Men bu shido kofesidan foydalanyapman. Chashkamizga bir choy qoshiqcha to'ldirib kofe solamiz. Ustidan 1 choy qoshiq to'ldirib kakao solamiz. 3 gram maydalangan imbir kukunidan qo'shamiz. 3ta mahsulotni aralashtiramiz. Endi ustiga qaynagan suv solamiz. Hammasini yaxshilab aralashtiramiz. Mana azizlarim, ozdiruvchi ichimligimiz tayyor. Bu ichimlik yordamida ochlik hissini yo'qotasiz, ortiqcha vazndan xalos bo'lasiz, o'zingiz xohlagan vaznga ega bo'lasiz. Kun davomida och qolmasdan, o'zingizni to'q his qilgan holda kuningizni davom etasiz azizlarim. Ertalab bir chashka ichsangiz, tushlikgacha och qolmasdan yurasiz. Achchiq kofe icholmaganlarga ham juda ham yaxshi, chunki ichiga kakao soldim. Ko'rib turganingizdek, kofeli slim ichimligi mana shu 3ta mahsulot yordamida hech qanday dori darmon qabul qilmasdan vazn yo'qotishingiz mumkin. Bu ichimlikdan albatta tayyorlab foydalaning. Azizlarim, videoni shu yerda yakunlayman. Men bilan bog'lanish uchun Instagram sahifamga yozishingiz mumkin. Agar videom yoqgan bo'lsa, fikrlaringizni yozib qoldiring. Kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Hamisha foydali videoroliklarni ko'rib borasiz. Bugunga mana shular. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.